assalomu alaykum aziz do'stlar sizlar bilan bor shu kanalda do'stlar sizlarga har kuni mundain xabarlari ha va natijalarini yetkazib berishga harakat qilaman sizlardan esa kanalimga obuna bo'lishingizni layk like bosib turishingizni so'rayman ming kishi bo'lishimizga oz qoldi bunda o'z hissangizni qo'shib qo'ying demak boshladik jahon chempionatining yettinchi kun plyof bahslari playofda birinchi o'yin polsha yaponiya jamoalari bo'lishdi tengma teng o'tgan -teng -teng bahsda xarvatlar penaltilar seriyasida yaponlardan ustun keldi yo'llarni yaponlardan birinchi bo'lib mayeda qirq uchinchi daqiqa hisobni ochgan bo'lsada lekin ellik beshinchi daqiqa da, kelib pershe hisobni tenglashtirdi va shu tariqa o'yin yakuniga yetdi -yak penaltilar seriyasida esa uchi bir xorvatiya foydasiga ikkinchi play off bahsi janubiy koreya braziliya braziliyaliklar ustunlia o'tgan bahsda ajoyib g'alabani qo'lga kiritdi gollarni vinishe yettinchi daqiqada neman penaltidan o'n uchinchi daqiqada ri chalson yigirma to'qqizinchi daqiqada paketa esa o'ttiz oltinchi daqiqada to'rt nol ko'rinishga olib keldi javob golni esa koreyadan beksin yetmish oltinchi daqiqada gol kiritdi yakunda esa chorak finalda mudrich va neymar qarama qarshiligini ko'ramiz buguncha sizlar bilan bori shu edim xayr salomat bo'ling